Assalomu alaykum aziz muxlis, tarjimon, logoped, dizayner, o'zbek shou biznesi yulduzlarining rafiqalari qaysi sohalarda faoliyat yuritadi? Shahrizod G'ulomova. Mashhur aktyor Javohir Zokirov intervyularida buyuk o'zbek yozuvchisi va shoiri G'afur G'ulom avlodi bo'lmish Shahrizod G'ulomova bilan oila qurganda qadar 2 marta uylanganini va unga 3-chi turmush omadli kelganini ta'kidladi. Hozirda ularning 1 qiz va 2 o'g'li bor. Ayolim ingliz tili tarjimoni bo'lib ishlaydi. Ba'zi paytlarda mendan ham yaxshiroq pul topadi. Agar u ishlamaganda menga ancha qiyin bo'lgan bo'lar edi. Marjona Sobirova. Hamdam Sobirov ayoli Marjona bilan sevishib oila qurgan. Hozirda ularning 1 o'g'li va 1 qizi bor. Tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Faqat aynan qaysi yo'nalishda ekanini oshkor eta olmayman. Hozirgi kunda ko'proq bolalarim bilan bandman, deydi Marjona Sobirova. Iroda Usmonova. Aktyor Muhammad Ali Yo'ldoshev Iroda ismli qiz bilan oila qurgan. Hozirda ularning Muhammad Ali va Madina ismli farzandlari bor. Ha, adashtirmadingiz. Ota o'g'liga o'z ismini qo'ygan, chunki uning asl ismi Muhammad va bolalikdan farzandiga Muhammad Ali ismini qo'yishni niyat qilgan ekan. Ayolim bilan qurilish mollarini sotadigan bozorda tanishib qolganmiz. Men onam bilan u dadasi bilan kafel sotadigan do'konda kirgan. Ko'z-ko'zga tushib o'rtamizga muhabbat paydo bo'lgan. 4 oyda to'yimiz bo'lgan, deydi Muhammad Ali Yo'ldoshev. Shahnoza Aliyeva. Qadam serialidagi roli bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan aktyor Muhammad Ali Aliyev esa Shahnoza ismli qiz bilan oila qurgan. Hozirda ularning Asmira va Salma ismli qizlari bor. Shahnoza Aliyeva malakali psixologdan biri hisoblanadi. Zarina Umurzokova. Aktyor Aziz Umurzokov Zarina ismli tibbiyot xodimasi bilan qiz bilan oila qurgan. Hozirda ularning Usmon va Mustafa ismli o'g'illari bor. Dilnoza Umurzokova. Teleboshlovchi Jamshid Umurzokov kursdoshi Dilnoza bilan oila qurgan. Hozirgi kunda ularning Soliha, Samira va Oysha ismli qizlari bor. Asli mutaxassisligi xalqaro jurnalistika bo'lgan Dilnoza Umurzokova hozirgi kunda O'zbekistondagi mashhur dizaynerlardan biri hisoblanadi. Dilnoza Ahrorova. Yaqin kunlarga qadar ko'pchilik aktyor Azamat Ahrorovni bo'ydoq deb bilar edi, ammo Lola Gulim filmining premyerasida u Dilnoza ismli qiz bilan oila qurganini ma'lum bo'ldi. Hozirda ularning Safiya va Aziz Muhammad ismli farzandlari bor. Biz syomkada tanishganmiz. Tanishuvimizga 6 yil avval suratga olingan Lola Gulim filmi sabab bo'lgan. Bu film 2021 yilning so'ngigacha premyera qilindi. Uni uzoq vaqt deydi Dilnoza Ahrorova. Shahlo Umarova. Aziz Rametov va Shahlo Umarova nikohini yilning eng shov-shuvli to'ylaridan biri bo'ldi deyish mumkin. Nafaqat aktyorning balki Shahlo Umarovaning hurmati yuzasidan ham ko'plab san'at vakillari to'yga tashrif buyurdi. Shahlo bilan Instagramda joylanadigan reklama sabab tanishib qolganmiz. U Nastarin Collection brendiga asos solgan. Xullas, uning reklama puli men uchun barakali keldi. 1-2 marta gaplashganimizdan keyin onam u qizni maqtay ketdi. Keyin uylanish haqida gap ochdim, deydi aktyor Aziz Rametov. Mohinur Uzoqova. Mashhur aktyor Alisher Uzoqov Mohinur ismli qiz bilan oila qurgan. Hozirda ularning 2 nafar farzandlari bor. Mohinur Uzoqova maktabgacha ta'lim muassasasida logoped bo'lib ishlaydi.